Nimaga buni sochini taravasiz? Mayli, qizim. Oyim rasmlarini kim olib chiqdi? Bu rasm, buni bilasanmi, nimaga bu yoqda turibdi? Mana bu yoqqa qo'yib qo'yamiz, xo'p? Xo'pmi? Hop, bering, qo'yib qo'yaman. Qo'yib qo'y, qizim. Hadicha! Bor. Oying chaqiryapti. Ada, Hadichani sochini taramang. Nimaga, qizim? Oyisi bor-ku. Meni oyparcha qizim, muhabbatim mevasi, jonim meni. Sen qo'l ochuv qizsan-ku, qizg'anch emassan-ku, jonim qizim. Sizni qizg'anaman. Yo'q, sen meni bilasanmi, sen meni tilab olganimsan. Sen meni sevgim mevasisan. Turdinglarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom, qizim, turding. Oyi, ertalabdan sartaroshxona ochdim. Shu qoluvdi o'zi, bolam. Shu mana Madina, sochlarim. Yaxshi qilibsan. Ey, ma, Ra'no opa chaqiryapti, bor qizim.